Yangi yil o'zining rang-barangligi bilan ham e'tiborli. Bu bayramni nafaqat bolajonlar, balki kattalar ham o'zgacha intiqlik bilan kutishadi. Masalan, bayram Arafasidagi saylgohlarda o'tkaziladigan tomoshalar odamlarga xush kayfiyat baxsh etadi. İşte, o'qishda biroz toliqqanlar uchun haqiqiy hordiq vazifasini bajaradi. Xususan bayram munosabati bilan joylarda tayyorgarliklar ko'rilgan. Bular haqida hamkasblarimiz Abrorbek Marufjonov va Mehribon Muhsimova xabar berishadi. Ular poytaxtimizning Mustaqillik maydonida bo'lib, bu yerdagi hamyurtlarimiz fikrlari bilan qiziqdilar. Yangi yil sehrli bayram. Unda bolajonlar haqiqiy mo'jizani kutadilar. Bezatilgan archa, qorbobo, qorqiz, bezatilgan dasturxon unga albatta o'zgacha shukuh beradi. Mana shunday pozitiv kayfiyatni yurtdoshlarimizga ulashish maqsadida tashkilotchilar tomonidan bayram dasturlari ko'ngildagidek tashkil etilmoqda. Bu yil esa bayram dasturlari kutilganimizdek va kutilganidek o'zgacha nima desak bo'ladi, yurtdoshlarimizga quvonch ulashyapti, to'g'rimi? Albatta. Bugun poytaxtimizdagi baland archa ostida turar ekanmiz. Go'yo ularning shoxlariga o'yinchoqlar emas, orzularimiz osilgandek. Odamlarning shodon qiyofalarida, bolajonlarning sho'x kulgularida esa yangi yilga, yangi kunga bo'lgan umidni ko'ramiz. Shunday emas, nima deysiz? Albatta, Mehribonim, bilasizmi, hozirga mana shu yerga tashrif buyurayotgan yurtdoshlarimizni bir ko'zida quvonchni ko'rish mumkin. Keling, ularni bayram kayfiyatlari bilan o'rtoqlashamiz. Albatta, chunki bugun ular pozitiv kayfiyatda mana shu sayilgohni bezab turishdi. Bundan tashqari ob-havo ham o'zgacha bo'lmoqda. Ko'chada havo harorati sovuq bo'lishiga qaramasdan insonlarimizning qalb harorati qaynoq va mana shu qalbning haroratining qaynoqligi ularni bu yerga yetakladi. Kayfiyatlar qalay? Yaxshi. Yangi kayfiyat qanday sizda? Yaxshi, a'lo darajada. 2021-yilda nimalar kutyapsiz va nimalarni kutib qolgan bo'lar edingiz? 2021-yilda tinchlik bo'lishini, hamma dunyoda sog'lik bo'lishini. 2021-yilda nimalar kutyapsizlar? Sovg'alarni, qorboboni. Qorbobomiz oppoq, personaji oppoq, hassasi uzun, choq, ko'proq berang o'yinchoq. Nimalarni orzu qilasiz? Qorbobo kelishini, yangi yil yaxshi kutib olish. Yangi yil mo'jizaviy bayram, a? Qanaqa mo'jizalar bo'lishini xohlaysiz? Ko'p qor yog'ishini xohlayman. Uchib pishgan laylak qor momiqparga o'xshaydi. To'kilishi maftunkor, munchoq zarga o'xshaydi. Yangi yilda qorbobodan nimalar kutyapsiz? Xo'sh. Kojochka. 2020-yilda diplomim oldim, ikkinchi mutaxassislik bo'yicha. Xudo xohlasa 2021-yilda shu o'zimni soham bo'yicha yutuqlarga erishmoqchiman. Yurtimizda tinchligini, hamma oilaga omad, barakat bo'lsin. Yangi yil bayrami nafaqat yurtimizda, balki dunyoning turli nuqtalarida keng nishonlanadi. Eski yilning tugashi, yangi yilning boshlanishini ko'pchilik o'zgacha tarzda kutib olishga harakat qiladi. Negaki umrning yana bir kunini go'zal o'tkazish va xush kayfiyat bilan qarshilash qanday so'z? Ertangi kun uchun rejalar tuzish esa kelasi yil samarali o'tish uchun zamin yaratadi. Yangi yilni kimdir uyda, oila davrasida bayramona bezatilgan dasturxon atrofida qarshilashni xush ko'rsa, yana kimdir do'stlari yoki yaqinlari bilan bayram archasi oldiga shoshadi. Umuman bu bayram yorqin rang bilan birga yorqin lahzalarga ham boy. Eski yilni kuzatish, yangi yilni qarshilash arafasida esdaliklar esa go'zal xotiraga aylanadi. Hammaga barakali yil bo'lsin, yangi yil. Tinchlik, xotirjamlik avvalambor tilab qolamiz yangi yilga. Yangi yildan nimalar kutyapsiz? Yangi sovg'alar. Yangi yildan men sovg'alar iPad kutyapman va oilamizga baraka. Keyin yana o'zimni yaxshi ko'rgan Zumrad va Qimmat kitobini va koronavirus yo'q bo'lishini kutyapman. Haqiqatan ham olaviy hordiq chiqarish, do'stlar bilan aylanish, mana bunday ko'ngil ochar yangi yil shukuhi mavjlanayotgan joylarda aylanish barcha uchun sevimli mashg'ulotga aylanishi tabiiy hol. Lekin bugungi kunda kasallik hali ham xavf solayotgan vaqtda ehtiyot choralarini ko'rib qo'yish foydadan xoli bo'lmaydi. Zero sog'lik eng oliy ne'mat. Ha, afsuski aytishimiz kerakki, 2020-yil sinovli bo'ldi. Shunday bo'lishiga qaramasdan qat'iy maqsadlar qo'ygan insonlar o'z murodlariga yetdilar. Bu bayramda o'tgan yil sarhisob qilinadi. Yangi yilga esa rejalar tuziladi. Har bir kuningiz bayramona kayfiyatda o'tsin. Mo'jizaviy bayram mo'jizalarga limmolim bo'lsin. Yangi yil aytilmagan qo'shiqlar. Biz juda sog'ingan qadrdon diydor. Yangi yil baxtli kunlarning davomi oppoq orzu kabi yog'ayotgan qor. Abrorbek Marufjonov, Mehribon Muhsimova, Ismoil Rahmatov yangi davr uchun maxsus